Hammaga salom, sizlar bilan mana bugun Minecraft olami hisoblanadi. Nimaga savol berishinglar mumkin? Nimaga Minecraft olami deb kontrolni ushladi deyishi mumkin. Minecraftda o'ynaymiz akalar. Faqat bugun emas. Minecraftda. Bugun sizlar like va obuna bo'lib, kommentda bosib, kommentda fikrlar qoldirishni unutmanglar. Unda videomizni boshlab olaylik. What? Yeah. What the hell? Oho. O'yin yomon ketyapti-ku. Akalar, qo'limga ancha chiqib ketgan kontentdan, shuning uchun bugun bir undan ko'ra video oladirim sizlar bilan. Hop, uni boshladik, ketdi. Mana bitta bo'lsa ekan, bunday ko'ramiz, bunday ko'ramiz, bunday ko'ramiz. Mana miltiqlardan miltiq olamiz. RPG degan miltiq, ya'ni RPG degan miltiq. Kalash olamiz. Buni unchalik tushmadi. Buni kalash olamiz. Bu botlar o'xshayapti-ku. Bu yonchadan kim desanglar, bu mani jiyanim hisoblanadi. Uni keyingi o'yinda sizlar bilan birga bir kontur ko'ramiz. Komment yozinglar. Birga bir kontur yoki birga bir Minecraftmi? Kommentda yozib qo'yinglar. Endi men zo'rlashni boshlayman. Qo'lim ancha chiqib ketganligi uchun o'ynab qoldim. Hop, ayam olamiz. Men bilan ekspertga qilib qo'yganman akalar. Nimaga qo'yganlar? Ekspertda bular. Aytdim, yomon o'ynadi. Qodirali, Qodirali. Bular vaqt to'xtab turdi akalar. Nasrikan sal. Nasrikan sal to'g'rilab qo'yaylik akalar. Nasrikan to'g'rilab qo'yaylik, chiqani. Ketib qoldi, ketib qoldi. Ana. Endi Nasrikanni xatga qo'yamiz. Endi keyingi o'yin boshlanadi. Keyin o'yinni sezdiraman. Hop, o'ynaymiz. Hop, uchinchi. Ya, o'tkazib o'tdik-ku. Nimagadir yaqinlanibman akalar. Hozir yana bir oxirgi bir unaqa qo'lim akalar. Nima bo'lar ekan? O'ylab kerak. Voy, shunchaki odam bo'lib qoldi. Emas, keyingi o'yinda men zapti ikkita kill qildim. To'g'rimi? Kamera tosib qo'yash. Ikkita odam o'ldirgan, hamma to'p qo'yadi. Men shu ma'lumotni qo'ydim. Tushamiz. Mana yetdik. Xohlasanlarga bilan videolarimiz taksida o'ynab o'ynaymiz. Yoki futbolchilar yoki bokslar o'ynaymiz. Ammo ya o'chgacha meni bugun boshlayman. Hayır. Bunda mana videomiz ham tugadi. Jiyanim ham aytyapti, xayr debdi.